Bir guruh odamlar kulganda, har kim beixtiyor o'ziga ko'proq yoqqan odamga yoki yaqin kishim deb hisoblashni istagan odamga qaraydi. Biron mas'uliyatli yoki diqqatni jamlashni talab qiladigan, xullas, asabiylashishga majbur qiladigan biror ishni bajarishga to'g'ri kelganda, saqich yoki biron narsa chaynashga urinib ko'rish kerak. Bu ong ostida xavfsizlikni his qilish bilan bog'liq. Chunki biz odatda hech qanday xavf yo'qligida ovqatlanishni xohlaymiz. Agar bizdan kimningdir jahli chiqsa, biz esa xotirjamligimizni saqlab qolsak, g'azab bundan battar avj olishi mumkin. Biroq keyin o'sha odam bu qilmishidan xijolat tortadi. Agar odam berilgan savolga qisman yoki mujmal javob qaytarsa, qayta so'rashning keragi yo'q. Uning ko'ziga shunchaki tik qaragan ma'qul. U bu javob suhbatdoshni qoniqtirmaganini tushunib, gapini davom ettiradi. Yuz ifodasi hissiyotlar natijasi bo'libgina qolmay, shu hissiyotlarni paydo qilish ham mumkin. Shuning uchun o'zini baxtli his qilishni istagan odam ko'proq jilmayish kerak. Muhim intervyu oldidan intervyu oluvchi bilan ko'p yillik do'stlik rishtalari bog'lab turibdi, deb tasavvur qiling. Vaziyatni qanday qabul qilish deyarli har doim o'zimizga bog'liq. Xotirjamligimiz va erkinligimiz suhbatdoshimizga ham o'tishi mumkin. Agar kimnidir ko'rganimizda samimiy xursand bo'la olsak, keyingi uchrashuvda bu odamning o'zi bizni ko'rishdan xursand bo'ladi. Odamlar katta iltimosimizni rad etgandan so'ng, kichkinasiga rozilik berishga moyildirlar. Xizmat ko'rsatish sohasida ishlaydiganlar uchun yaxshi maslahat. Orqangizga oyna osib qo'ying. Odamlar o'zlarini sal madaniyatliroq tutishadi. Axir o'zini asabiy va darg'azab ko'rish hech kimga yoqmaydi.